poytaxtning yunusobod tumani anorzor mahallasida yashovchi nosir aka ismli shaxsning uyiga qurol bilan bostirib kirib o'g'irlik qilgan ikki yigitning mahkama jarayoni yaqinda yakunlandi yunusobod tumani huquq tartibot idoralaridagi manbaga ko'ra yigitlarning biri yigirma besh yosh ikkinchisi yigirma olti yoshda bo'lib ular qora niqob kiygan holda yarim tunda nosir akaning uyiga bostirib kirgan manbaning aytishicha bosqinchilar pistolet bilan qo'rqitib uy egalarining qo'l oyoqlarini bog'lab qo'yib ularni kaltaklashgan so'ng uydagi pul va qimmatbaho narsalarni o'g'irlab ketishgan talonchilarning ismi sharifini ochiqlamagan manbaga ko'ra ikkala yigit ham o'g'irlikdan ko'p o'tmay yunusobod militsiyasining tezkor qidiruv guruhi tomonidan qo'lga olingan kuni kecha yunusobod tuman jinoyat ishlari sudi ushbu ikki yigitni bosqinchilik talonchilik va o'g'irlikda aybdor deb topib ularning biriga yigirma bir yil ikkinchisiga esa o'n sakkiz yillik qamoq jazosi tayinladi ozodlik manbasiga ko'ra ikkala yigit ham oldin jinoyat kodeksining o'g'irlik moddasi bilan uch marta sudlanib qamoq jazosini o'tab chiqqan o'g'irlikdan so'ng nosir aka oilasi bilan anorzor mahallasidan ko'chib ketgan huquq tartibot idorasidagi manbamizga ko'ra sud jarayonida bosqinchilarning pistoleti oddiy o'yinchoq qurol ekani aniqlangan andijonning shahrixon tuman militsiyasi esa shu kunlarda haqiqiy qurol bilan qora niqobda bosqinchilik uyushtirgan ikki talonchini qidirmoqda ozodlik manbalariga ko'ra may oyida shahrixon tumanida qora niqobli o'g'rilar bilan bog'liq ikkita bosqinchilik holati sodir etilgan ikkala holatda ham qora niqobli qurollangan shaxslar o'ziga to'q odamlar uyiga bostirib kirib o'g'irlik qilgan andijon huquq tartibot idorasidagi manbaga ko'ra hozirda ushbu jinoyat bo'yicha jami yigirma uch nafar kishi hibsga olinib surishtiruv ishlari olib borilmoqda yigirma uch kishini gruppa gruppa qilib o'rganyapmiz lekin asosiy gumondor bo'lgan shaxs ushbu o'g'irliklardan so'ng rossiyaga chiqib ketgan u avval ham jinoyat kodeksining bir yuz oltmish oltinchi moddasi bilan uch marta sudlanib chiqqan hozir uning rossiyadagi adresini aniqlashga harakat qilyapmiz keyin o'sha joydagi organlarga axborot jo'natamiz dedi manba hozirda shahrixondagi qora niqobli bosqinchilarni qidirish bo'yicha maxsus shtab tashkil qilingan andijonning barcha tumanlari va qo'shni viloyatlarga ham tolonchilar borasida ma'lumotnoma jo'natilgan